Aka mana qo'sh farali Jika modelimiz 16 balon saket diskali. Mana shu holatda 5 ta akkumulyatorlik 500 motor bo'ladi. Mana tezligi 60 tezlikka ko'tariladi, yangilangan tablolar mana. Jipchi tormozdan iborat. Sidinasi xuddi shunday holatda, sandiqchalari bor. Dizayni ham o'ta chiroyli chiqqan. Xo'p, aka buni ishlatib ko'rsatib beraman. Bu yerda parkovkalari bor. Faralarini ligirovka qilsangiz bo'ladi. Mana bu yerda danni bilijni. Mana bu yerda parkovkasi bor. Faralarini ligirovka qilsangiz bo'ladi va danni bilijni yoqib o'chirsangiz bo'ladi. Obskorsi 3 tadan iborat. Signal, avrotlar, faralar, yoqib ko'rsatamiz. Mana hozir o'chayotgan bu yerdan. O'chinda yonadi. Endi faralarni o'chirib, skorsini ko'ramiz. Birinchi skorsda Qirq tezlikgacha ko'tarilyapti. Ikkinchi skorusda 50, uchinchi skorusda 60 tezlikgacha ko'tarilyapti. Xuddi shunday. Mana materiali bor edi, bu materialdan chiqarib yubordim. Balonni qopchig'i. Xuddi shunday. Xo'p, mana xudo xolasa dastavkaga tayyor. Hozir mashina chaqiramiz. Xo'p, mashinaga chiqarganimizdan keyin Toshkentga 5 soat, 6 soat yetib boradi. Toshkentdan u yoqqa ham xudo xolasa 5 soat, 6 soat. Eng uzog'ida 15 soatda sizga yetib boradi aka. Mana. Aziz kuzatuvchilar, mana ko'rib turganingizdek, navbatdagi Jika yangi modelimizni, qo'sh farali modelimizni adashmasam Jizzaxga chiqaryapmiz. Akamiz kartadan zakalat tashlab berdi. Qolgan to'lovini Toshkentga yetib borganda qiladi, ya'ni Jizzaxni mashinasiga berilayotganda. Xuddi shunday. Agar sizlarga ham kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Bu modelimiz 410 dollar deb kamaytirib beramiz bu modelni. Xo'p, eng taqalgan joyi 390 dollargacha tushib bersak bo'ladi. Mana bu yerda xuddi shu modelda oldingi vipiskalari mana bitta farali 400 dollar kami bor. Parametri deyarli bir xil. Tank modeli mana qo'sh farali deganlar uchun mana qora varianti ham juda chiroyli turadi. Xo'p, 500 motor, 5 ta akkumulyatorlik. 14 balon jipchi tormozdan iborat. Juda yumshoq bo'ladi amortizatorlari. Xo'p, bularni 400 dollar kamaytirib beramiz. Cho'ntak modeli 4 ta akkumulyatorlik. Bitta zaryadi bilan 30 km yuradi. Bularni 270 dollardan chiqarib beramiz. Xuddi shuni oq variant akalar. Endi Jika modelini 14 balonligi oddiy mana. Buni 380 dollar kamaytirib beramiz. Taqalgan joyi 360 ga chiqarib bersak bo'laradi akalar. Motori 500 bo'ladi, 5 ta akkumulyatorli akalar. Bitta zaryadi bilan 45-55 km hammasi bemalol bosib o'tsa bo'ladi. Agar sizlarga ham kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar mana. Do'konlarda ham bor mana. Tashqari quyosh bo'lgani uchun tarafga qo'yib qo'yganmiz. Xo'p, dugali modelimiz 6 ta akkumulyatorli bo'ladi. Bitta zaryadida xudo xolasa 70 km'dan 90 km'gacha masofa bosib o'tadi. Buni narxini 680 dollarga chiqarib beramiz. Cho'ntak mana 350 motorli cho'ntagimiz 280 dollar 30 km masofa bosib o'tadi. Tank modelimiz yangilangan versiyasi bu ham 400 dollar kamaytirib beramiz. Xo'p, bunisi ham tank modeli mana. 4 xil, 5 xil variantdagi tank modellarimiz bor mana. Doppilari bor akalar. 410 dollar kami bor akalar. Xo'p, mana cho'ntak modelimiz 16 balon saka diskali jitkis tormozligi 5 ta akkumulyator bo'ladi. Motorlari 500, bitta zaryadda xudo xolasa 45-55 km masofa bosib o'tadi. Tezligi 55 akalar. Va buni narxini 390 dollar kamaytirib beramiz. Bu yoqda Huawei mana Velomax'larimiz bor. 50-60 km yuradigan akkumulyatorni olib qo'yganmiz. Balonlari Cherokee bo'ladi, 24 balon. Buni narxi 5,5 million kamaytirib beramiz.
Xo'p, endi 20 balon sakya diskalilarimiz, Drongo modeli 4 akkumulyatorlik 50-60 km masofa bosib o'tadi. Buni narxini 5 million 200 ming so'm kamaytirib beramiz. Quvachi modelimiz 30 km masofa bosib o'tadi. Akkumulyator litiy-ion 24 balon bo'ladi, 350 motordan iborat. Buni narxini 4 million 800 ga chiqarib beramiz. Hozir aksiyada turibdi akalar. Kerak bo'lsa modellarimiz ko'p. Baholasi aloqaga chiqsanglar, O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beramiz. Salomat bo'lasizlar. Mana aka, xudo xolasa omonatingiz yo'lga chiqarib yubordik. Taksi bizdan chiqib ketdi. Endi agar odami to'lgan bo'lsa, mayli aka, yaxshi etib oling. To'lgan bo'lsa, hozir yuradi Toshkentga, uzog'i 5 soat, 6 soat yetib boradi. Agar odam yo'q bo'lsa, 1-2 soat farqib qolishi mumkin aka. Yaxshi qabul qilib oling aka, xudo xolasa aloqalaymiz.